Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Buyumlardan foydalaning, insonlardan emas. Insonlarni seving, buyumlarni emas. Seni o'liming kimlarningdir orzusiga aylanib qolmasin. Odam bo'l. Qayiq suvda emas, suv qayiqda bo'lganda cho'kadi. Demak, tashqarida emas, ichkarida nima gapligi muhim. Ey, erkaklar orasida o'tiribman-u deb bemalol gapirayotgan bo'lsangiz, ehtiyot bo'ling. Orasida xotinlar ham bo'lishi mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, kimning gapiga maza qildingiz? Asadilloh, Malika, Baxtiyor yoki Akmal? Izohlarda yozing.